Hammaga salom. Bugun sizlar bilan rezyume haqida gaplashamiz. Bizning bu darsimiz birinchi dars hisoblanadi, ya'ni rezyume to'ldirish bo'yicha. O'ylaymizki, siz bundan keyingi darslarimizni ham tomosha qilib, bu kursni tugatganingizdan so'ng professional tarzda rezyume tayyorlay olasiz. Demak, qani ketdik. Rezyume bu sizning reklamangiz. Siz o'z sohangizning professional mutaxassisi bo'lishingiz mumkin. Agar siz rezyumeni professional tarzda to'ldirmagan bo'lsangiz, ish beruvchilar sizni shunchaki suhbatga taklif qilmasliklari ham mumkin. Rezyume bu siz haqingizdagi ilk taassurot hisoblanadi. Ya'ni ish beruvchi sizda birinchi iliq taassurotni qoldirishi uchun rezyumeni professional tarzda to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Bu xuddi turmush qurayotgan yoshlarning ilk uchrashuviga o'xshaydi. Ish beruvchi sizni ko'rmaydi va rezyumega qarab siz haqingizdagi birinchi taassurotlarni demak hosil qiladi. Rezyume bu sizni boshqa nomzodlardan demak ajratib turadi. Ba'zan bitta bo'sh ish o'rni uchun juda ham ko'plab nomzodlar talabgor bo'lishi mumkin. Agar siz rezyumeni professional tarzda to'ldirgan bo'lsangiz, bu nomzodlar ichidan sizni ajralib turishingizga demak yaqindan yordam beradi. Endi sizlar bilan rezyumening bo'limlari haqida gaplashamiz. Rezyumening bir nechta muhim bo'limlari mavjud. Ularni keyingi darslarimizda har bir bo'limga alohida to'xtalib o'tamiz, lekin hozir biz rezyumening asosiy bo'limlari haqida qisqa ma'lumotlarni taqdim etamiz. Birinchi bo'lim bu qisqacha ma'lumotlar bo'limi bo'lib, u yerda nomzod haqidagi demak qisqacha ma'lumotlar, u qanday kadr ekanligi haqidagi ozgina ma'lumotlar taqdim etiladi. Ya'ni qisqacha ma'lumotlarni yozishga siz qanchalik ijodiy yondashgan bo'lsangiz, demak sizni suhbatga chaqirish ehtimoli yana ham oshadi. Demak, ikkinchi bo'lim bu suratlar bo'limi. Bu ham juda muhim qismlardan biri hisoblanadi. Ya'ni nomzod sifatida nomzodni ilk taassurot qoldirishda suratlar ham muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Va uchinchi bo'lim shaxsiy ma'lumotlar. Bu shaxsiy ma'lumotlarga ism, familiya, jins, yosh yoki bo'lmasam yashash joyi va undan tashqari pasport haqidagi ma'lumotlar bo'lishi ham mumkin. Va nihoyat to'rtinchi bo'lim bu kontaktlar bo'limi, ya'ni ish beruvchi siz bilan aloqaga chiqishi uchun kerak bo'ladigan barcha aloqa ma'lumotlaringiz joy olgan bo'ladi. Bu telefon raqamingiz bo'lishi mumkin, elektron pochta manzilingiz bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam ijtimoiy tarmoqlardagi demak havolalar bo'lishi ham mumkin. Va beshinchi bo'lim eng muhim bo'limlardan biri hisoblanadi, ish tajribasi bo'limi. Bu yerda nomzodning qayerda ishlagani, shuningdek har bir ish joyida erishgan yutuqlari, umuman qanday kurslarda o'qigani haqidagi umumiy ma'lumotlar aks etgan qismi hisoblanadi. 6-bo'lim bu ta'lim bo'limi hisoblanib, nomzod qayerda, qachon tahsil olganligi haqida ma'lumotlar aks etgan bo'ladi. Keyingisi 7-bo'lim bu ko'nikmalar bo'limi hisoblanib, bu nomzodning qattiq va yumshoq ko'nikmalarini aks etgan qismi hisoblanadi. Bu ham rezyumeni to'ldirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Va 8-bo'lim bu yutuqlar bo'limi bo'lib, bu nomzodning professional tajribasi va muvaffaqiyatlarini ajratib ko'rsatish uchun muhim qismlardan biri hisoblanadi. Keyingi bo'lim esa, ya'ni 9-bo'lim sevimli mashg'ulotlar bo'limi hisoblanadi. Bu bo'lim ya'ni u yerda hobbingizni yozishingiz mumkin. Hobbi bu nomzodga kerakli bo'lgan lavozimga foydali bo'lishi mumkin bo'lgan qo'shimcha ko'nikmalarni rivojlantirishga yaqindan yordam beradi. Rezyumening asosiy bo'limlari mana shulardan iborat. Endi sizlar bilan rezyume yaratish bosqichlari haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi navbatda siz maqsadni to'g'ri qo'yib olishingiz kerak. Ya'ni rezyume tuzishdan maqsad o'zi nima? Shunday bo'lishi mumkinki, siz rezyumeni to'ldirayotib, qaysi tashkilotga yoki qaysi kompaniyaga ishga kirishingizga qarab, rezyumening maqsadini shunga moslashingiz kerak bo'ladi. Aytaylik, siz qaysidir kompaniyaga sotuv menejeri yoki bo'lmasam qo'l markaz operatori bo'lib ishga kirayotgan bo'lsangiz, rezyumeni mana shunga moslashingiz kerak bo'ladi. Agar siz aytaylik, o'z sohangiz pedagog bo'ladigan bo'lsa, qaysidir maktabga siz agar o'qituvchi bo'lib ishga kirayotgan bo'lsangiz, unda rezyumeni mana shunga moslab to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Keyingisi bu rezyumening tuzilmasi hisoblanadi. Tuzilma bu yuqorida sanab o'tganlarim, ya'ni uni qismlari, hamma tuzilmasini chiroyli qilib biz tartibga solib olishimiz kerak bo'ladi. Va keyingisi shablon va rezyumeni to'ldirish. Shablon ham muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Rezyumening shablonini tanlashda imkon qadar minimalizmga yaqin yurish tavsiya qilinadi, chunki bir xilgilar rang-barang rezyumelarni yaratib
qo'yish ehtimoli ham bor. Bu esa rezyumedagi asosiy ma'lumotlar qolib, demak e'tiborni boshqa narsaga chalg'ishiga olib keladi. Va keyingisi eng asosiysi va oxirgisi ham desak bo'ladi. Ya'ni rezyume yaratish bosqichlarining eng oxirgisi tekshirish. Siz maqsadni aniqladingiz, tuzilmani to'g'ri qo'ydingiz va shablonni yaxshisini tanlab, chiroyli qilib rezyumeni to'ldirdingiz. Endi siz rezyumeni to'ldirib bo'lganingizdan so'ng uni batafsil ko'zdan kechirib, yaxshilab tekshirib chiqishingiz kerak bo'ladi. Endi rezyumeni yaratish vositalari haqida ham gaplashib o'tamiz. Ya'ni rezyumeni turli xil platformalarda shablonlarini yaratish mumkin. Bunga misol qilib headhunter.uz, undan tashqari canva.com va ko'pchiligimiz biladigan Word shablonlari hisoblanadi va eng muhimi Profi universitet talabalari uchun profikarriera.uz platformasida ham rezyumening namunalarini topishingiz mumkin bo'ladi. Endi sizlar bilan rezyumeni to'ldirishda yo'l qo'yiladigan asosiy xatolarni sanab o'tamiz. Demak, birinchi xato grammatik va imlo xatolari. Juda ko'pchilik rezyume to'ldirishda afsuski grammatik va imlo xatolariga e'tibor bermaydi. Agar siz rezyumeni to'ldirayotib, grammatik va imlo xatolarini agar ko'rmaydigan bo'lsangiz yoki bo'lmasam texnik xatolar bo'lishi mumkin. Agar ko'rmay ularni o'tkazib ish beruvchiga taqdim etadigan bo'lsangiz, unda rezyume, ya'ni sizni demak saviyangizni o'zingiz ko'rsatib qo'ygan bo'lasiz. Shuning uchun imlo xatolariga hushyor bo'lish talab etiladi. Keyingisi muvaffaqiyatsiz fotosurat. Ya'ni juda ko'pchilikka odat bo'lib qolgan afsuski rezyumega demak surat joylashtirishda professional suratlardan foydalanishmaydi. Ya'ni qayerdadir bayramlarda selfie tushgan yoki bo'lmasam telefon qurilmasida sifatsiz tushgan suratlarni rezyumega joylash holatlari bo'ladi. Bu ham katta xatolardan biri hisoblanadi. Keyingisi lavozimga mos kelmaydigan rezyume. Ya'ni yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, maqsadini aniqlab olishimiz kerak. Siz qaysi lavozimga, demak, qaysi bo'sh ish o'rniga rezyume topshirayotganingizga qarab, rezyumeni mana shunga moslashingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun lavozimga mos rezyume tuzish ham muhim ahamiyat kasb etadi. Keyingisi eskirgan ma'lumotlar. Rezyumeni demak doimo boyitib borish kerak bo'ladi. Ya'ni yangi ma'lumotlar bilan boyitib borish kerak bo'ladi. Agar eski ma'lumotlar bilan siz ish beruvchiga uni taqdim etib qo'yadigan bo'lsangiz, bu ham sizni suhbatga chaqirishga, demak, suhbatga chaqirmaslikka asos bo'lishi mumkin. Keyingisi shablon matnlar. Ya'ni ko'pchilik rezyumeni to'ldirishda internetdan yoki bo'lmasa boshqa joylardan olingan shablon matnlardan foydalanadi. Va eng asosiysi mana rezyumeni to'ldirishda qisqacha ma'lumotlar bo'limi bor. Bu bosh qismida unda siz haqingizdagi ma'lumotlar aks etadi va afsuski juda ko'pchiligimiz ana shu ma'lumotlarni to'ldirishda shablon matndan foydalanib qo'yamiz. Bu esa katta xato. Shuning uchun rezyumeni to'ldirishda imkon qadar o'zingiz ijodiy yondoshgan holatda o'z tilingizda to'ldirganingiz foydadan xoli bo'lmaydi. Keyingisi shabloni buzilgan rezyume. Bu nima degani? Bu shunday narsaki, ya'ni rezyumeni shabloni qanday bo'lish kerak? Ya'ni fotosurat joyida turishi kerak, hech qayerga siljib ketmagan bo'lishi kerak. Siz yozgan matnlar bir xilda, hammasi standartlarga asoslangan holda bir tekisda chiroyli chiqishini, demak, chiqishiga siz qattiq e'tibor qaratishingiz kerak bo'ladi. Afsuski, ba'zi birlar mana shu narsalarga ham e'tibor bermaydi. Demak, sizlar bilan bugungi rezyume haqidagi umumiy tushunchalar, mavzumiz mana shulardan iborat edi. Bizni keyingi darslarimizni ham o'tkazib yubormang. Faol kuzatishda davom eting. Keyingi darsda ko'rishguncha